Assalomu alaykum, hoji akalar, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Hoji aka, bunaqangi baxt hammani ham boshiga qo'navermaydi. Rahmat, rahmat. Alloh ziyoda qilsin mana. Shu 3 kundan beri derazaga keldi, sayradi, sayradi, qanaqa qush ekan deb qarasam, shunday qilsam qo'limdan boshimga Boshqani boshiga qo'nmayapti. Qo'nmaydi. Hech kim oldiga kechasi ham o'zimda yotadi, ustimda yotadi, yelkamda yo qornimda yotadi. Qayerga borsam uchib ketmaydi, shu boshimdan boshqa yoqqa Gap bormaydi. yo'q, gap yo'q. Shu non pon bersam, suv pul bersam, nima bersam yeydi. Oshi guruchdan Kecha yeyapti. gaplashdik, siz Namangan, o'zim asli tojikistonlikman, Namanganda yashayman, Namanganda dedingiz, a? Tojikistonda tug'ilganman, Namanganda yashayman. Ha. Yo'q. Alloh ziyoda qilsin, Alloh ziyoda qilsin Aytganingiz aka. kelsin. Qarang, bunaqangi qush hech kimni boshiga qo'nmaydi. Qarang mana. Buni chiqaramiz internetga mana, Xudo xohlasa. Ana. Buni qarang endi. Buni qarang. Buni qarang mana. Ey, gap yo'q. Gap yo'q. Bu narsani qarang endi. Buni Allohning mo'jizasi-da bu. Shunaqa, shunaqa, shunaqa. Boshingizda yuribdi 2 kundan beri. Yuribdi, hech kuni ketmaydi. Hech kimga bormaydi. Bironta qo'l uzatsa chig'irlaydi, unamaydi. Derazaga qo'yaman, haydaveray, o'lib qoladi desam, itarib yuborsam qaytib kirib, shunday keladi, boshimga qo'nadi. Hayron qoldim bunaqa bo'lishini. Mashalloh. Mashalloh. Mana shu yuraman, mana shu hech yoqqa ketmaydi. Mana hamma joyga boraman. Mana buni qarang endi. Mana aylanib yuraman. Mana shu yerda ham yursam, boshimdan ketmaydi boshqa joyga. Yopishib olgan. Hech yoqqa bormaydi boshimda. Faqat boshimda. 3 kun bo'ldi. Mana qarang. Mana mo'jizani ko'ring, mo'jizani. 3 kundan beri boshimdan boshqa ketmaydi. Mana shu yerga quvib olganda derazadan kirib. Ka'bada Ketmaydi. Ka'bada bitta insonni boshiga qo'ngan ekan, o'sha kasali tuzalib ketgan ekan. O'sha qushimi? Mana shu qush shunaqa bo'lsa kerak, shunaqa qush ekan mana. Yo, bu ketmaydi hech yoq. 3 kundan beri boshimda. Mana shu tog'ani boshida shu Hammasi olaman deydi, unamaydi. Ha? Hech kimga.